Assalomu alaykum. Sportchi sizlarni xursand qilishni davom ettirdi. Hozir janob Srechka tanishni ketayotgan joylarda ushlab oldik. Sizlar uchun intervyu eksklyuziv Davron akam tarjima qilib turadilar. Mr. Katanits, siz bir necha bor e'tibor berdi mashg'ulotlardan avval hammaga agressiv o'ynanglar, kechirmanglar, umuman qattiq o'ynanglar deyapsiz. Va bundan avvalgi jamoangizdagi Iroq futbolchilari shunaqa o'ynar edi. Bizning futbolimiz sal boshqacharoq. Bu narsani singdirish uchun biroz ko'proq vaqt ketib qolmayaptimi sizga? Before the game, before the trainings, we saw that you always ask our players to play more aggressively. We know that before when you work with the Iraq national team, this team had this kind of style. They had more aggressive style of game, but our team was a bit different. That's why, what do you think? It will need like more time to adapt our team, to introduce this aggressive style to our team? Nobody knows how long time you need. Hech kim bilmaydi bizga qancha vaqt kerak bo'lishini. Nobody knows. That depends about the clubs. Bu ko'proq klublarga ham bog'liq. The style in the club, but klubdagi stilga without aggressivity. Agressiv bo'lmay turib, without the team has to be compact. Kompaktli o'ynamasdan turib, bir-biriga not with the words, faqat so'z bilan emas, ular qandaydir o'zini dvijeniyasi bilan bir-biriga podskaz qilish kerak. Biz agar barotsa qilmasak, prosta chiroyli o'ynaydigan bo'lsak, no way. Bu yetmaydi bizga. Natija uchun yetmaydi, biz yutmaymiz. We will not 400% we will not put if we will put aggressivity. Agar biz sal agressivnostni qo'shsak, sal agressiv o'ynasak, sal ko'proq bo'lsa, bizga uje bu foyda, bizga yutuq, biz uchun yutuq bo'ladi. It's not possible to put aggressivity now on that level. Albatta, hozir biz xohlagan darajaga olib chiqishgali erishganimiz yo'q. Ba'zi arab jamoalarga o'xshab balki agressiv o'ynamayotgandirmiz, lekin bu narsani biz bosqichma-bosqich qo'yib borishimiz kerak va yuqori bosqich olib chiqishimiz kerak. Bo'lmasa, prosta chiroyli o'yin, chiroyli pas bilan biz hech narsaga erisha olmaymiz. It's not possible. Aynan mana shu narsa, biz chiroyli o'ynab juda ko'p muhim bahslar yutqizganmiz, balki shu bilan bog'liqdir bu narsa. And what do you think? We before used to play like a really nice football, but we never could not achieve like so what do you think? Always when we need to play more aggressive, we play nice football, but we cannot get the result. So maybe it was the main problem. We'll see. Look. Biza ko'ramiz. For me. Mani fikrimcha. What it was. Mani fikrimcha. Problem. I don't know. Bu bilmayman. Bu muammomi, lekin. If you get too much possession. Agar juda ham ko'p koptoni biza nazorat qilsak, vladeniya qilsak. Narigi komandani. With your style. O'zimizni uslubga biz bo'ysundira olsak, you push them in the area. Ularni jarayon maydoniga qamab qo'ysak, gol urish ham qiyin, ular yotib oladi. U juda qiyin bo'ladi gol urish. So here we have to change a little bit mentality. Biz asosan mentalitetimizni o'zgartirishimiz kerak. To'g'ri, biz bosim qilishimiz kerak, lekin 60 minutes, 70 minutes because 60-70 minut emas, chunki what I saw, mani ko'rgan xulosam bo'yicha oldingi o'yinlar bo'yicha muammo nimada edi? Biz to'liq o'yinni nazorat qilamiz, 60-70 minut o'yinni nazorat qilamiz. Undan keyin darrov pasayadi bizani o'yinimiz. Shu sababdan ham o'zgartirishimiz kerak salpal. Even leave the other team. Boshqa jamoaga ham o'ynashga sal berish kerak. Bu g'alati eshitilsa ham shunday qilishimiz kerak. Chunki ular sal ochilishi kerak. Bizaga qandaydir pastroq zonalar ochiladi. Chunki bizada tezkor o'yinchilar bor, yaxshi o'yinchilar bor. Otherwise, shu sabab bo'lmasa qiyin. It was impossible. Bu iloji yo'q bo'lmasa qandaydir natijaga erishish. Dunyodagi eng zo'r jamoalar ham. Oldin shunday masalan uslubda o'ynagan bo'lishi mumkin. Lekin qandaydir yorib o'tish qiyin bo'ladi. Jamoa raqib yotib olsa. Sizda Messi bo'lishi kerak. Nima natijaga erishish uchun o'sha yorib o'tadigan bunaqa himoyani. Bizda juda yaxshi o'yinchilar bor. Lekin bizda sal-pal o'zgartirishimiz kerak ushbu mentalitetni. Ko'rdinglarmi? Biz bugun gol urdik. How we scored? Biz qanday gol urdik? We leave them playing. Biz o'ynashga berdik, Sudanga salpil, bizda zonalar ochildi. Va natijada biz gol urishga muvaffaq bo'ldik. Yes. Ichki chempionatimizni kuzatyapsiz, O'zbekiston chempionatini tasavvur qilganingizdan kuchliroqmikan yoki tasavvur qilganingizdan darajasi pastroqmikan O'zbekiston ichki superligasini? You watching now the Uzbekistan Super League. What's the level of our Uzbekistan Super League? It's like better than your expectations or lower? No, I had no expectation. Believe me. Man, to'g'ri aytaman, oldindan bir nimanidir katta narsa kutmadim chempionatdan. Man oldin ham it's not good thing or it's bad that before. Oldin masalan yomonroq bo'lgan bo'lishi mumkin. Chunki doim paxtakor
on the top of the Champions League darajasida bo'lgan Osiyo Chempionlar Ligasida qatnashgan. Hozirgi kunda can compete. Masalan, Paxtakor bilan qandaydir musobaqalashadigan jamoa bo'lmasligi mumkin. Lekin muammo Chempionlar Ligasiga kelganda bizning kuchimiz yetmay qoladi. Bu nimaga bunaqa bilmayman. Bu bilmayman buning sababini. Normally also in the clubs. Lekin they have to put lekin klublar ham agressivroq o'ynashga harakat qilish kerak, jismoniy tayyorgarlikka ko'proq e'tibor berish kerak, sal-pal oshirish kerak bu darajasini, shunday bo'lish kerak. Oxirgi savol. Last question. Bizda juda ko'p narsa ba'zi ruhiyatga borib taqaloqda, bizni futbolchilarimizni ko'ryapmiz, muhim o'yinlarda ruhiyati dosh bermayapti. Bu narsani davolasa bo'ladimi? Bir yo'li bor bundan chiqib ketishga bu muammodan. So'nggi savol. Is there any option to improve the mentality of our players because we see that in some of the most important games they lose like mentally, spiritually, maybe they lose to their opponent. So is there any option to change it in the important games? First of all, if you are not prepared well physically, jismoniy tayyor bo'lmasangiz, then also mentally you have ruhan ham muammoga duch keladi. Jismoniy tayyor bo'lmasa, o'yinchi ruhan ham muammoga duch keladi. If I am better prepared than you, agar men yaxshiroq tayyor bo'lsam, sizga qaraganda yugurganimizda meni boshim yaxshiroq ishlaydi, sizning boshingiz yaxshiroq ishlamasligi mumkin. Normally shu sababdan that there is also mentally work because ruhan ham bu ta'sir qiladi. Agar charchagan paytingiz, you are not focused anymore. Siz yaxshi e'tibor bera olmaysiz, konsentratsiya yaxshi bo'lmaydi, jamoadoshlaringizni ko'ra olmaysiz, shu sababdan muammoga duch kelasiz. Bu normal holat. What I know now ma hozir ko'rayotgan narsa ha bizada jismoniy tayyorgarlik bo'yicha muammo bor. Shu sababdan siz concede a lot last 20 minutes. Oxirgi 20 minutlarda ko'p gol o'tkazib yuboramiz. Ayniqsa bitta oldindan biz birinchi golni o'tkazib yuborsak, keyin biz yana sal bosim o'tkazishga harakat qilamiz, keyin yana ko'proq gol o'tkazib yuboramiz. Bu doim shunaqa, chunki already physical biza jismoniy tayyor emasmiz birinchi navbatda. And normally odatda normally mentality but mentality to'liq hozir mentalitet deyapmiz. You build from the small everything you boshidan quriladi, hammasi noldan boshlab quriladi. Jismoniy tayyorgarlik ham, ruhiy tayyorgarlik ham. You winner you will g'olib degan you will make a winner. Siz g'olibni noldan boshlab yasashingiz kerak. Because when the guys growing up. Chunki masalan 15 yashar, 16 yashar, 17 yashar bola katta bo'layotgan payti to tell them when siz unga aytasiz you have to win, you have siz yutishingiz kerak deb shunday g'olibnik ruhini singdirasiz. Shu orqaligina natijaga erishish mumkin. Bu oson narsa. Va har bitta o'yinga u g'olib bo'lishni xohlaydi ushbu o'yinchi. And we what we have to change. Biz asosan nimani o'zgartirishimiz kerak? Harakat qilishimiz kerak. O'zgartirishga bu ishlashimiz kerak. This is work. Bu ish mehnat. This is hard work. Bu qiyin mehnat. This is not just enjoying. Bu oddiy maza qilib futbol o'ynash emas. Chiroyli o'ynash, qandaydir nimaydi qobiliyatini ko'rsatish, to'pni chiroyli to'xtatish, bu bilan ish bitmaydi. Bugun ham ko'rdik, gol urishimiz kerak edi, ko'proq gol urishimiz kerak edi. But that same in some time we lekin ba'zan ko'ramiz, xuddi gol urishni xohlamagandek harakat qilyapmiz ba'zi holatlarda. A touch more and nice pass again more. Kasaniyani ko'paytirib yuboryapmiz, kaptonni o'zimizda ko'p ushlab qolyapmiz. But we can just suggest them. Lekin biz ularga faqat maslahat berishimiz mumkin. And they are on the field. Keyin ular maydonda qaror qabul qiladi. Biz ham maydonda emasmiz, ular qaror qabul qiladi. Okay. Thank you. Rahmat. Thank you so much. Rahmat.